shifokorlardan ozodlikka bo'lgan murojaatda tuman tibbiyot birlashmasi rahbariyati har bir xodimga yigirma kilogramdan paxta olib kelish topshirgani aytilgan bo'lim boshliqlari buni glav topshirig'i deyishdi qayerdan topsang ham topasan degan gap qilishdi paxta tugagan bo'lsa dalalarda uj g'o'zapoyalar terib bo'linyapti yaqinda dekabr kelyapti bularning gapi qiziq qish oyida paxtani qayerdan olish mumkin deyiladi shifokorlar maktubida ozodlik muxbiri yigirma to'rtinchi noyabr kuni chust tibbiyot birlashmasi xodimlari bilan bog'lanib vaziyatni o'rgandi ismini oshkor qilmayotganimiz hamshiralardan birining aytishicha birlashma rahbariyati paxta olib kelmaganlarga ishdan bo'shatish bilan tahdid qilyapti paxtani olib kelmasang arizangni yoz deyishdi shunga hamma yugurib yuribdi paxta qidirib bizda bir ikkita opa paxtaning birinchi terimi payti paxta olib uni ichiga ko'rpa yoki ko'rpachasiga ishlatgan ular agar paxta topmasak ko'rpani sotib paxtasini olib kelib topshiramiz deyishdi işte. boshqalar fermerlardan paxta so'rayapti dedi hamshira ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda birlashma xodimlaridan olingan ma'lumotga ko'ra hozirda fermerlar topshirilmay qolgan paxtasi bo'lsa uni shifokorlarga yaxshigina narxda pullayapti fermerlar ochiqchasiga paxtani sotyapti bir kilo paxtani bir ming besh yuz so'mdan sotishyapti agar iztasangiz sal arzonroq ham topish mumkin bir ikkita hamkasblar bir ming ikki yuz so'mdan olishganini aytishdi dedi birlashmaning boshqa bir xodimi o'zini tanishtirmaslik sharti bilan chust tuman hokimligidagi ozodlik manbasiga ko'ra aholi va fermerlar qo'lida qolgan so'nggi paxtalarni ham yig'ishtirib olish haqida yuqori tashkilotlardan topshiriq bo'lgan manba boshqa tafsilotlarni ochiqlamadi qishloq xo'jalik sohasidan yaxshi xabardor ozodlik manbasiga ko'ra chustdagi bu holat paxta mavsumi payti qo'shib yozishlar bo'lgani bilan bog'liq bo'lishi mumkin bu sobiq sovet davridan qolgan kasallik paxta rejasini bajardik deb raport berish uchun xohlagancha qo'shib yozishadi keyin o'rtada yuzaga kelgan bo'shliqni to'ldirish uchun yelib yugurib har xil yo'llarni izlashadi dedi manba o'n to'rtinchi oktyabr kuni bosh vazir shavkat mirziyoyev joriy yilgi paxta rejasi muddatidan oldin bajarilgani haqida hisob berdi rasmiy ma'lumotga ko'ra ko'ra o'zbek dehqonlari joriy mavsumda uch million uch yuz ellik ming tonnadan ziyod paxta yetishtirishga muvaffaq bo'lgan biroq reja bajarilganiga qaramay ayrim joylarda paxta terimi hanuz davom etmoqda jumladan yigirma uchinchi avgust kuni o'zbekistonda birinchilardan bo'lib paxta terimiga haydalgan xorazm viloyati yangiariq tumani tibbiyot birlashmasining to'rt yuzga yaqin xodimi bir hafta avval ham sovuq tushgani va paxta qolmaganiga qaramay dalaga haydalayotgan edi yangiariqli shifokorlar daladan qaytarildimi yoki yo'q bunisi hozircha ozodlikka noma'lum yigirma to'rtinchi noyabr kuni ushbu shifoxona xodimlari bilan bog'lanish imkoni bo'lmadi